O'zbek tili rivoji va uni targ'ib qilish harakatlariga qaratilgan til bayrami tantanali marosimi Javjondagi Tulu'yu Saodat xususiy bilim yurtida ham o'tkazildi. Ushbu marosimda bilim yurt ustodlari va o'quvchilari bilan bir qatorda o'zbek tili so'zligining muallifi Nurullo Oltoy kabi taniqli mutaxassislar ham ishtirok etishdi. Ishtirokchilar o'zbek tilining tarixiy o'rni va bu tilda yozilgan asarlarga alohida to'xtab o'tishdi. Bu kabi marosimlar Afg'onistonning yana ko'plab shahar va viloyatlarida bo'lib o'tmoqda.